بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين الذي قال في كتابه العزيز: ورتل القرآن ترتيلا. والصلاة والسلام على سيدنا وحبيبنا محمد الذي قال في قوله الشريف: خيركم من تعلم القرآن وعلمه. وصل اللهم على سيدنا وحبيبنا محمد وعلى آله وأصحابه أجمعين. ثم أما بعد، السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته. Muhtaram aziz vatandoshlar va Al-Qur'an portalini muxlislari, Qur'on shaydolari, barchalaringizga bugungi kunda hajjimizdan avval Madinai Munawvaradan assalomu alaykum va rahmatullohi taala va barakatuhu deya Madinai Munawvaradan salomlar yo'llamoqdamiz. Alloh subhanahu va taologa hamd sanolarimiz cheksiz. Payg'ambarimiz Muhammad Mustafa sallallohu alayhi va sallamga salotu salomlarimiz doimiy va abadiy bo'lsinkim, mana bugungi kunda elimizdan kelgan 15 mingdan ortiq hojilar qatori yanada haj kunlarini, haj amallarini Allohim bizga nasibu ro'zi aylab turibdi. Barchalaringizga ham duolar qilib Alloh taolodan so'raymiz. Hammalaringizga ham hajlarni takror nasibu ro'zi aylasin. Buyuk qurrolardan, balkim qurrolarni valilaridan bo'lgan Abdulaziz Uyunus Sud rahimahullohu taala aytadilar. Abdulaziz Uyunus Sud Hazratimiz Sheyx Ayman Suvayd hafizahullohu taolani buyuk ustozlaridan, balkim ustozlarimni eng azizlaridan deya Abdulaziz Uyunus Sud rahimahullohu taolani Hazrati Ayman ustozimiz o'zgacha madh qiladilar. Bu zot sharif aytadilarki, men Madinaga ilk kuni kirib kelar ekanman, tushimda Payg'ambar alayhissalotu vassalomni ko'rdim. Qarangki, u zot o'zi doimo hayotlarida birinchi e'tiborlari namozga bo'lsa va doimo namoz bilan birga salovatni ko'p aytuvchi Payg'ambar alayhissalotu vassalomga juda ham bir muhabbatlari cheksiz bir zot bo'lib, tillaridan salovat tushmaganligi uchun Madinaga kirib kelyaptilar. Ilk kunidayoq deydilar. İlk kechada Payg'ambar alayhissalotu vassalomni tushimda ko'rdim. Va u zot sharif: "Ey Abdulaziz, siz bizi mehmonimizsiz" debdilar. Qarang. Qani endi har birimizga bunday iltifot bo'lsa, Payg'ambar alayhissalotu vassalom mana shunday so'zlarni aytsalar. Qur'on o'qiylik, salovatlarni ko'p aytaylik, illo inshaalloh har birimizga nasib qiladi bunday maqomlar. Aytayaptilarki, ey Abdulaziz, siz bizi mehmonimizsiz deyaptilar. Va deydilarki, men Madinada 40 kun turdim. 40 kun haqiqatda Payg'ambar alayhissalotu vassalom aytganlaridek Rasulullohning mehmonlari bo'ldim. Negaki Madinada 40 kun davomida bir riyol ham, hattoki aytadilarki, halala deya riyolni o'sha tiyinini halala deyiladi, tangasini. Bir halala ham sarflamasdan kuniga Allohni va Rasulini mehmoni bo'ldim. Va 41-kuni Makka Mukarramaga ketar ekanman, ana o'sha yo'ldan boshlab o'sha ulovlarga pul to'lab 41-kuni Madinadan chiqishligim bilan ana pul sarf qilib, pul chaqamni sarf qilib boshladim deydilar. Azizlar, Alloh subhanahu va taoloni shunaqangi ahllari bo'ladi. Ular Qur'onni sevganlaridan har kuni hattoki birlari Payg'ambar alayhissalotu vassalomni mana shunday tushlarida ko'rib, Payg'ambar alayhissalotu vassalomni duolarini olib, hatto Payg'ambar alayhissalotu vassalomni mehmonlari bo'lgan hollari ham bo'lar ekan. Keling azizlar, har birimiz Qur'on o'qiylik, Alloh subhanahu va taoloning muhabbati Qur'ondadir. Payg'ambarimiz alayhissalatu vassalomni muhabbatlari albatta Qur'ondadir. Namozga ham juda ham qattiqqo'l bo'lganliklaridan Hazrati Abdulaziz Uyunus Sudni Hazrati Ayman aytadilar. 1977-yil milodiyda biz deydilar Shom ulamolari va men ustozimiz Abdulaziz Uyunus Sudga xodim o'laroq ulamolar jamoatida biz Madinai Munavvaraga fiqhiy bir fiqh ilmidagi konferensiyaga, mo'tamarga, anjumanga keldik deydilar. Kirib kelar ekanmiz, shom namozi vaqti kirib keldi. Samolyotimizdan, tayyoramizdan tushar ekanmiz, Ayman dedilar, shom namozi bo'ldi-ya. Derkanlar, ha, shom namozi bo'lgan, ammo men demoqchimanki, keling ustoz va dedim deydilar. Keling ustoz, payg'ambar alayhissalatu vassalomning masjidlariga 20 daqiqalik yo'l ekan. Boraylik, axir as-sala alf sala deb aytdim. Bir namozimizga 1000 savob, bir namozimizga 1000 namoz ajri beriladi-ku deganlarida hazratimiz, ya'ni Abdulaziz Yunus Sud shunday dedilar, la dedilar. As-salatu fi vaqtiha. As-salatu fi vaqtiha afdalu min salatin fi masjidir Rasul alayhissalatu vassalam bi alfi sala dedilar. Biz namozni o'z vaqtida ado qilishligimiz mana shu joyda turib payg'ambar alayhissalatu vassalomni masjidlarida o'qilgan 1000 namozdan afzal dedilar. Qarang, namozni vaqtiga qanday e'tibor qilganlar. Va shunday turib yelkalaridagi turgan o'sha yopinchiqlarni oldilar-u yerga sola ketdilar. Uni minshafa deb aytayaptilar. Har birlarining qo'llarida umridan kelganliklari uchun qo'llarida sochiqlari bo'lgan ekan. Sochiqlarni shunday soldilar-u, odatda imom o'tmasalarda qomatni aytib imom o'ta ketdilar. Orqalaridan kelgan butun fuqaholar, ulamolar ular balkim Madinani amiri bizni kutib olgan holda edilar. Madinani amiri ham hazratimizga iqtido qilib, biz qarang deydilar, ajalat toira deydilar. Samolyot balonlari tagida jamoatni ana o'sha joyda jamoat qilib shomimizni ado qildik deydilar. Azizlar, agar biz Qur'onda haqiqiy sodiqlardan bo'lib, Qur'onni qalban sevib va payg'ambarimiz alayhissalatu vassalomga haqiqiy sodiq ummat bo'lsak, demak mana shunday bo'lishimiz kerak. Xo'p, u kishini endi vafotlari qanday bo'ldi? Abdulaziz Yunus Sudni doimiy tahajjud namozini xuddi farz namozlari kabi o'qiganliklari uchun Hazrati Ayman aytadilarki, menga uxtuhu, ya'ni singillari aytib berganlar vafot holatini. Kechasi tahajjudda endi soliqlari bo'lmaganligi uchun o'tirib o'qiganlar namozni qobidan yadayhi, qo'llarini mana shu holatda namozda qanday tutilsa shunday tutib, faqat orqalaridagi divanga biroz tayanib qolib, mana shunday holatda shayximiz tahajjud namozida, tahoratda, kecha namozlarida, duolar qabul bo'ladigan joyda, qiblaga yuzlangan hollarida, Qur'on tilovatlarida vafot topganlar dedilar. Alloh taologa duolar qilaylik. Hammamizni Hazratimiz Shayx Abdulaziz Uyunus Sud kabi qurrolardan bo'lib, va naslimiz va zurriyotimiz, keladigan, bizdan keladigan avlodlarimiz hammalari ham ahli Qur'on bo'lishlarini Alloh nasib ro'za aylasin. Allohumma taqabbal minna hajjatana. Allohumma taqabbal minna hajjatana. Allohumma barik lana fi a'malina va fi a'marina. وصل اللهم على سيدنا وحبيبنا محمد وعلى آله وأصحابه أجمعين آمين برحمتك يا أرحم الراحمين. الله أكبر. والسلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته.